Bugun sizlar g'azab o'xshaydigan seydan birini elib keldim, yep aka. Ovozini olinglar. Men bu arkadaşlar. Ha. G'azab o'xshaydigan birisi, amsa boshlab ketdilar. Yaxshimisilar ko'pchilik masalan tortkash basmay, sen jastim bilmas. Bugun sizlarga men tayyor cho'p bilan men kalg'uchlar, nayt ish bir sen elib keldim. Men tayyor cho'pni yep qilib bos, ko'nchi ismini deb bekinglar kana. Biz eng avval mana 3 ta tayyor cho'p. Buni mishinchilik holatda mana, bitta kichik qilib olamiz. Mana misholatda. Uni endi az miqdorda kalg'uchiga qo'yguchi bo'lsin bularda. Uni endi men azroq shovson qilib qo'ydim, men rangi chiroyli chiqsin, yesiz chiqsin deb. Amsa boshlab ketdilar. Biz avval qozon az miqdorda yakuz olamiz. Yak muvafiq miqdor qizg'andan keyin biz tayyor cho'pni yengil bir zalib etamiz. Mana javdi bek uzoq to'g'ri o'tmaymiz, rang azroq o'zgargandan keyin suzib belib o'tamiz mana. Mana endi ben kalg'uchini bir zalib olamiz. Go'shtdan bellisini yaxshi qilib olsanglar, go'sht chaplish qolmaydi, Mana endi shu go'sht pishguncha zallaymiz go'shtni. Mana go'shtning rangi misholat deganda pishgan bo'ladi. Pichoq suzib elib olamiz go'shtni. Mana endi avval qozon azroq qo'shamiz. Uning endi az miqdor imli joylarni qizil qo'shib, mana. Uning endi men go'shtni, mana tayyor cho'pni silaymiz. Endi yengil o'raymiz. Mana. Endi ta'mindan shutdi, Mana jijondan birini, vijondan birini tuzdan bekaz, mana. Tuzdan bekaz. Uning endi siridan bir qo'shiq. Ama kavablardan bir qo'shiq mana. Mani salibez. Men shovson silaymiz endi, Endi yengil o'raymiz, mana. Kerak eklashgan mana. Qaranglar, shunda ish chiqadi mana. Endi kichikroq suv yuritimiz mana. Yo, mana. Yo, endi pishdi, endi olamiz, Mana. Karamet o'xshagandek qildi lekin mana, Hamsa uyga kelganlar meni g'anja qilish unutib qolmanglar. Mishnanga o'xshagan. O'xshagan kuzirlik tamaki yeydiganlar. Yanalar men Shingonglikdan pechi quras kelsanglar bo'ldi, Mana hamsa men tayyorchim topalganlar ko'nglinchiga yo'llab qo'yinglar rasmini, Nayt hech bir tayyorchim mana bu. Men qilamcha, kelaksan kirishaylik.